Assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ahli, YouTube kuzatuvchilari. Hurmatli obunachilar, bugun sizlar bilan Ali Uskanli, Muhammad Ali ukalar. O'zbekiston bo'yicha eng arzon bozorda qo'rqmas akalar, katta bozor, arzon bozor deb ayta olaman akalar. Xudolasa anjom oshna bozori ko'rishib turibmiz. Akalar, nimaga arzon bozor deyapman? Chunki sababi shunaqa kunlar bo'lgan akalar, anjom oshna bozorda sizlarga boshlang'ich 1 so'm pulsiz matiz ham qo'yib bergan akalar. Prosmotlar ham bomba bo'lib ketgan, hamma telefonlar qilib 1 so'm pulsiz matiz ko'rsatgan akalar, 500 pul borga ham, matiz ko'rsatgan 300 pul borga ham, nasiyaga, variantga, bankga kelgan bu yerdagilar anjom oshna bozorda tayyor bankda qarz bor matizlar ham juda ham ko'p. Ana shularni ham ko'pchilik ham qilib turaman. Hurmatli do'stlar, vatandoshlar, videoga like bosib qo'yasizlarga umid etaman hamda kanalga obuna bo'linglar. Sizlarga bugun Muhammad Ali ukalar Ali Us kanali Andijondan arzon matilar dehqonlardan o'zlarining nomlarida bo'lgan matilar tushunchasini qilib beradi akalar. Qani like, podpiska bosib qo'yganmisizlar? Boshlab yubordik. Dokumentlarga javob bo'lgan rasvodlar yo'q matizlarni simkasini qilamiz. Iloji boricha 500 puli borga, 300 puli borga matiz qilib topishga harakat qilaman. Qani boshlab yubordik. Like, podpiska bosib qo'yishdan chiqmasin. Like, podpiska shunchaki mutlaqo tekin. Bosaverasizlar. Qo'shamiz. Assalomu alaykum. Qamak. Ular ro'yxatini tanishtirib o'taman. Bu YouTube'larda 3 dona yangi Damas avtomashinasi qo'yilgan. Salondan bo'ladi bu mashinalarimiz. Ilk kelgan 3 dona 30 ming rubl puli to'g'ri qo'yilgan. 3 dona 20 ming rubl, 5 dona 10 ming rubl, 50 dona 5 ming rubl va 50 dona 3 ming rubllar. Keyingi o'nimiz 100 dona padarish biletlar qo'yilgan akalar. O'yinlarda qatnashmoqchi bo'lganlar ekranda chiqib turgan raqamga Zibirbankdan pulni o'tkazasizlar. Bu WhatsAppdan chekinib yuborib qo'ysanglar, 24 soat ichida sizlarga biletlar yuboramiz. Soni akalar 3500 dona bo'ladi, biletlar 1000 rubl bo'ladi. Anaqa shans hech kimda hech qayerda bo'lmagan akalar. 10 dona bilet sotib olgan odamga 2 dona bilet podarka qilamiz akalar. 5 dona bilet sotib olgan odamga esa 1 dona bilet podarka qilamiz. Har kuni Moskva vaqtidan soat 8:00 da mini o'yinimiz bo'lib o'tadi. Ushbu mini o'yinimizda akalar biletimiz narxi 250 rubl bo'ladi. Katta o'yinimizga esa bilet yutib olishingiz mumkin bo'ladi akalar. Top savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun One va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xastalikni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Mana boshlasizlarmi? Ma'lumotini qo'shsang bilan YouTube'ga buni? Yo'q, qo'shdi hali bitta. Qo'shib ketishdi. Narxi bilib ketsam-chi mashinangizni? 2800. Yillichi buni? Akalar 2009-yilda aytib o'tishyapti 2800 dollar. Afsuski telefon nomerini qo'ymasa ham ma'lumotini bilib qo'yibman. Xolasiz nomerni aytib qo'ying. Ayting. 94. 94lik. 805 62 62 raqamlariga telefon qilinglar. Rasodlari yo'qda buni. Mashinamiz Pollux mana sizlarga akalar. Lyuks mashina. Yaxshi, puli yarashib bo'lyapti. 428 ming probeg ham bor ekan. Gap yo'q, amak charchamang, savdoz bersin. Mana sizlarga boshlanishiga 2800 dollar arzonlaridan biridir bu yerdagi akalar. Narx qo'yishibdi. Hozircha savdosi bo'lmayapti. Nomerlarni yopib qo'ydim. Hop, kimdan bor ekan endi mashina? Aka sizlardan bor mashina qo'shib qo'ysiz. Umi bumi. Oyga bo'l mashina nechchi bu yili? 2014. 14-yil ishlab chiqarilgan ekan hurmatli obunachilar, sizlarga Matiz avtomashinasi Pollux'dan bo'lyapti, stalnoy svetda. Qayerdagi mashinasi bo'yaki bu? Andijon shahar mashinasi. Dokumentlarga javobmi? Dokumentlarga javob deyishyapti. Balonlar kelib qopdi bunga. O'tib beramiz bu dolasi. Gap yo'q, puldan kelishib qolsa-ya. O'tib beraverishlar akalar. Telefon qilib olasizlar, chexollari bor. Linolium poliklari bor. Mashinamiz bosib o'tgan masofasi 242 mm akalar bosib o'tgan masofasi bor. Tayrovkalari joy-joyida. Polni salo. Andijon shahrida mashinamiz. Aka rasodlari yo'q, javob ha buni? Yo'q. Rasodlari yo'q. Yog' yemaydi. Benzinga ham, gazga ham yuradi. Oldi ochiqmi buni? Kraskasi qanaqa buni? Tomdan pastini asli tiqib qo'yishgan ekan. Qaysi tomonda kaltagi bor? Chap tomon, shu bir tomonda mashinamizning kaltagi bor. Bu lyuks konditsioner ishlaydi nima konditsioner? Ishchi holatda ko'rib qo'yasizlar. Nech pul deyapsiz? 3500 dollar kamina qilib berishadi. Variant bank? Bankga berasiz. Qancha pul borga qilib berasiz bankni? 1500 yoki 2000 dollar pul borga bank qilib berishyapti. Sir bo'lsa nech pulga bermasiz, lekin naqd pulga shuni. Oxir 3000 ga to'xtaydi. 3000 dollar akalar. Gaplashib ko'ramiz-a. Nomeringizni aytib qo'ying. 33. 33lik.
209. 257. 57 telefon raqamlariga telefon qildilar. Charchim aka. Pasport aka. Nechchi uninglar? Akalar, sizlarga tayyor banki bor namoyish etib bermoqchiman, hurmatli obunachilar. Videoda boshda va'da berganman, sizlarga tayyor bankda qarzi bordan. 2012 Stanley Svetda. Motor, hadavoy, nima deymiz endi aka, bosib qo'ying bitta oldini. Motorlar qachon ekanu? Bir hafta bo'lib qilingan aka. Tayyorlab qo'yibsiz motorlarni? 25 ga chiqdi aka valaga. Aka, mana sizlarga. Birinchi motor. Motorlarni yangi birinchi marta motor qilib qo'yishdi. Gazlarigacha joy joyida. Ko'rib qolasizlar. Kraska nima deydi aka bunga? Kraska 30% kraskamiz bor aka. 30% mashinamizning kraskasi bor. 4 ta balon yangi qo'yib qo'yibsizlar-ku. Boplar 4 ta balon yangi qo'yib. Olgan odam orinmasin-a. Tayyorlikalari joy joyida. Shumkalari bor ekan bir slokdan. Mashinamiz pul lyuks bo'lyapti. Polik sinich xollari yo'q, hammasi zavodski o'zining. Prebey bormi yo'q buni? Bor. Qancha yurgan? 330 ming yurgan aka. 330 ming bosib o'tgan masofamiz mavjud. Qayerda mashinasida bu? Boqshamoldik aka. Boqshamoldik mashinasi. Mashina bozori yaqin joyda ekan, turar joyi. Pollari u teshilib qolgan joylar bor ekan, aka. Hozirgina teshilib qolgan joylari bor. Nima qilmadim? Ko'rib olish orsin dedim. Ko'rib olish orsin. Tegmadingiz-a? 65 ta tegmadan gaz balon bor. Aytib qo'yganingiz yaxshi bo'lyapti, keyin haliga ko'rgani kelsa, anaqa ekan, aytmagansizlar, anaqa ekan. Ha, va ko'rs. To'ppa to'g'ri. Teshil deymiz. Aka 1300 kami borasiz. Kamini qilib berasiz. Endi krediti bor. Bu mashinani so'ray. Kreditini uzib olishga sotasizmi yoki uzib ham sotaverasizmi? Kreditini uzib olib sotamiz. Kredit olib beramiz. Faqat uzib olishga. Kredit chunki aka. Yaxshi, akalar, kelinglar endi sizlar bilan mana shuni hangi narsa haqida gaplashaylikki, mana shu grafik haqida akamiz bizga yaxshi ma'lumot bersin. Ayting. Grafik aka, xo'p, arapa kuni chiqqan aka, ya'ni 15.07 kredit olingan. Necha oyga? 35 million olingan, 24 oyga olingan, 2 yilga olingan aka. 35 million so'm olishibdi. 35 million olingan, 2 yilga 56887 ming qaytariladi aka. Imkon Finans banki aka. Imkon Finans olingan. Generalni o'zimiz nomimizda, krediti onamning nomida. Ishonchli. To'lov qanaqa? To'lovi aka 3200 mingdan aka 1 million 532 ming so'mga qadar tugab ketadi. Ya'ni zinopoy bo'lib, akalar tugab, oxirida yo'q bo'lib ketadi. Albatta aka. Xo'p, endi banki to'lov ochib sotishga hurmatli obunachilar, buni hali oylik odamlarga maslahat beramiz ekanda, oyligi bo'lsa, o'zi boyidan o'zi olishga. 1300 kamini qilib berasizmi? 300 kamini qilib berasiz. Aliyuzdan chiqsa, qanchaga berasiz? Bo'lishini ayting. Jitta tushib beramiz aka. Mingda pastda gaplashamizmi? Yo'q, mingda pastda. Atrofida. Mingda atrofida gaplashamiz. Akalar, 1000 dollar atrofida gaplashamiz aka, bankdagi qarzini uzib olishga. Mana sizlarga tayyor Matiz bosaverasizlar. Aka, nomerni ayting bunga. 93 li aka. 93 li. 558. 558. 00 kredit. 00 kredit raqamlariga telefon qilinaveradi. Nechchi buni ismingiz? Oppoq. Bunisi 2009. Kraskasi? Kraskasi aka absolyut bo'lgan aka bir qator aka. Mashina pulni absolyut yili 2009. O'tiraversin, o'tiraversin ochak, o'tiraversin. Xalaq kelgani yo'q. Tayyorliklari joy-joyda. Olaq. Puliklari bor, sinichi xollari joy-joylari, pulni salom. Prebegimiz 600 mingmi? 30 ming bosib o'tgan masofasi bor. Bu qayerda mashinasi aka? Pul lyuks. Bu ham boqshamoldi avtomashinasi. Akada sizlarga Messi mashinalar ko'rsatib qo'yibdi. Aka, narxi bilan nechta deysiz buni, narxiga? Bu narxiga aka, 4 ta balon yangi holatda, razmerlari 13. Sotishga arzonroq qilib aytgan aka, cho'zib o'tirmaydi. 3200 kam bor. 3 ta pastda gaplashamiz buni. Akalar, 3200 zo'r qo'yishdi mashina bozorga. Faqat Aliyuzdanman deb chiqsin-a, 3000 pastda qilib berasiz. Gap akalar, mana sizlarga. Aliyuzdanman deb chiqsin aka, hozir 3000 dollarni pastda gaplashib berishadi. Aka, sir bo'lmasa. Sizdan narsa so'raylik buni. Bankga beraman, nasiya qilib beraman. Qancha pul borga qilib berasiz? 1000 pul borib chiqaradi. 1000 pul borga bank orqali savdo qilib berasiz. Yaxshi. Hozir o'taman amaki oldingizga ham. Stalnoy nechchi uningizlarga? 2012 aka. Narxchi buni? Buni aka 3600 kami bor. 2012 mana sizlarga yil yangisidan 3600 dollar kamini qilib berishyapti. Kelasiga qanaqa bunda? Hozir olamiz. 30% kraskasi bor. Akalar, ko'pchilik kommentga yozyapti-ku, 2010 dan pastini olma, yili yangiroqdan ko'proq oldi deyapsizlar. Mana 2010 ning tepasi, 2012 yilda ishlab chiqarilgan 30% kraskasi bor, Stanley Svetda. 3000 qancha degandingiz? 3600. 3600 dollar kamini qilib berishyapti. Yaxshi. Qaytdingiz nakro 30% kraskasi. Eshiklari chaqa chuqalari bor edi-ku, aka men uniga lak septirib qo'ydim. Bu yer bu yer degan-a, demak-a? Bu yer bu yer. Yaxshi. Butun aka. Yaxshi, aka, orqa oldlari butun 284 ming prebegi bor. Polik linonim chiqollari joy-joyda. To'rog'i linonim qilinmagan, yana telefon qilib, bu yer 2 xil qolmas, akalar, tayyorlikalari bor. 65 ta termometan gaz balonlari joy-joyda, pollari. Buni ham nima joylari bor ekan-a? Tushunarli. Yaxshi.
Qancha bermaydiz shunaki? Sir bo'lmasa. 3200 ga bermaydiz. Bankga berasiz buni ham. Bankga beraman. 1000 puli borga. Akalar, 1000 puli borga buni ham bank orqali nasiga savdo qilib berishyapti. Keyin 3200 dollar nat birga mana shu 2012 ni sotishmabdi. Qo'shganiga beradi. Motorlarga javob ish qilib, pedagoglarga javob. Rasodlari yo'q. Rasodlari yo'q. Dokumentlariga ham javob. Dokumentlar chist aka. Livoparga notarsga gaplashamiz. Notarsga gaplashamiz. Gap yo'q. Nomer qaytarib bering. 93lik 558 0047 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Gap sifat bilan bo'lsin amaki. Assalomu alaykum. Charchayapsizmi? Sizda ham sharmandim. Bozorda liboy narsoqi beraman deyapsiz. Qani ko'ramiz endi. Ho, akalar mana qutulishga sotamiz bunisini. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Sizlarga MX da Pollux'unmi? Lyuks, hashtag. Ho. Kanser yo'qmi? Qulab ketishgan. Kanser akalar urdirib yorishibdi. Kanser yo'g'idan. Javobli motorlarga 100% akalar motorlarga javob. Akkumulyatorlar sezon. Kelasgan nima deydi endi boy aka bunga? Kelasgan 60% deb degan egasi. Xo'p. 100% ga pulini berarsiz. Ye, gap yo'q akalar. Pulni egasi sotaverasiz. Qarang, qayerda mashinasi endi bu? Shahardagi. Ana shaharda mashinasi. Ana sizlarga kraskasiga ham qaramayman, boshqasiga ham qaramayman, uniki mashina bo'lsa bo'ldi. Uzoqimi, yaqin qiladigan bo'lsangiz, mana sizlarga arzon variant ham bo'lyapti. Linoning Polixning chuqur ham yo'qi bordan. Gaz 65 tankir metan, a? Qo'y pulishga. Mana. Kinopka. O, zadniy vid kamera bor, video registrator bor akalar. Mana sizlarga temir metan gaz pollari ham yaxshi holatdagiligi nisbatan shumgalari ham bor ekan yer bu yerda. Pulni solo. Mana aqli patrullarni ham mana ko'rishinglar qilib o'xshatib qo'yishgan ekan. Aka sotishga aytamizmi buni? Sotishga aytamiz. Sotamiz obunachilarga. Oladiganlar telefon qilsin. Xo'p, ayting qancha bo'lishini ayting. 2600 dollarga beraman. Bo'lishi. Bundan kam yo'q. Endi siz nomingizdan chiqsa bir 50 dollar o'tib ham bera olaman. Aliuzdanman desa, Aliuz minus 50 dollar shtiriga. Shtiriga 50 dollar. Akalar, mana sizlarga 2600 dollar ham demaymiz. 2550 dollar akalar, mana sizlarga tayyor MX yurib turgan mashina rasodlari yo'g'idan naqd pulga shtiriga 2550 dollarga kelib berib yuborishyapti. Bosaverasizlar akalar, nasiya ham berasiz pul oz kambag'alga? Endi chana qilib bo'lsa 5-4 kunda 10-15 kunga bera olaman. Ajdanasi bor. Yo'l o'zi arzon pul. Aha. Lekin mizon pulim bor degan ham qilarsiz, bankga beraman. O, bankga qilib berasiz. Hozir bitta gap bor, tikolov qatoriga kirsam, bir rasvot yo'q, bir yaxshi tikolarni 2.5 ming, 3 ming deb o'tirishibdi-da. Men obunachilarga mana sizlarga kelar 2550 dollarga match ko'rsatib qo'yibman. Nima bo'lsa ham, sizdan sharmanda. Ana akalar. O, shiyoramda dahshat, arzon bizdan sharmanda. Gap yo'q. Xo'p, ming puli borga bankga berishyapti. Nomeringizni ayting endi, amak. 50lik. 300 0770 0774 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Telefon qilaveradi. Realni oladiganlar telefon qilaversin sizning nomingizdan. Gap yo'q. Podpisasi bo'laman degan bo'lsa, o, yana bitta ham chegirma qilib yuboraveraman. Podpiska bo'lganman deb telefon qilsa, gap yo'q, joni sog' bo'lsin. Mashina bo'lsa, Instagramda bomba ketaman video. Charchamay. Akalar qani ketdik, mana sizlar qatoridan egalaridan yurib-yurib so'raymiz. Assalomu alaykum. Sizdan aka mashina? Yutki qo'ysiz bilan aka ma'lumotim buni. Shart emas. Narxini bilib ketsamchi. Narxi 3400 ozgina. Yili nechiga? 2000. Akalar 2900-3400 dollar kamina qilib berishyapti. Bitta ma'lumot o'rnida 5 ta bilib qo'yasizlar lyuksidan sizlarga. Charchamang aka? Qani yuramiz endi pastroqqa qarab. Matizlardan so'raymiz. Egasi yo'q buni? Egasi yo'q. Boy aka sizdanmi mashina? Assalomu alaykum. Qo'shsam bular YouTube'ga. Charchamasmisiz? Nechchi buningiz? 9 aka. Qayerda mashinasi bu? Paytovdagi izboskan. Dehqonchilikmi? Ha. Gap yo'q akalar. Sizlarga toza dehqondan izboskandan kelishdi. 2009-da, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Oppoq svetda. MX ni Pollux bo'lsa kerak menimcha. Yo, prostoymi? Prostoy. Gidravlika? Gidravlika. Aka, prostoy gidravlik eshiklarimiz, lekin knopkali akalar mana sizlarga. Sidiniya chixol, Polluxlari, Lonlari hammasi bor. Ana sizlarga tayyorlovkalari ham joy-joyida. Rasodlari yo'q. Yo'q, rasod motor qilindi, akaga. O, motorni qo'yib qo'ygan. Tayyor ekanda, ola minishga. Shumkalari yo'q, to'rtta buni holati, o'rtacha holatda yuradi. O'ta eski ham emas, o'rtacha holatda. Ikki oldi motor qilib qo'yishibdi sizlarga. Kelasgan nima deydi aka bunga? Kelasgan chaqachuqlar ichida sachilgan aka. Chaqachuq bu yerda bor. 10% ha. 10% kelasgasi bor ekan. Yaxshi. Orqalari bitta ochib berasizmi aka orqaga bo'y ko'rsatib qo'yinglar obunachilarga pollarini, choklarini mashinangizni. Mana. 2009. Yaxshi. Temir metan gaz baloni bor aka mana sizlarga. Hamda pollari ham yaxshi holatda, yiliga yarashadi endi. Choklari.
Aka sotishga endi nech pul deymiz endi? Ali Uskan obunachilarga sotib beringlar aka buni. Qancha berib yuboramiz aka? 3600. Kamini qilib berasiz. 3600 dollar akalar boshqa bozorga qo'yishibdi ana shundan kamini qilib berishadi. Variant bank. Ishtiraga faqat, akalar faqat naqd pulga, nasiyaga savdosi yo'q ekan. Nomeringiz aytib qo'ying. 91-li. 978. 0909 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamang, savdosi bersin endaki. Aliyus desiz chiqadi aka. Sizdan Maxsim aka mashina qo'shib ketavering YouTube'ga buni. Nechchi buni yili? 2008. Xo'p, qayerda mashinasi bu? Shahardagi. 2008 Andijon shahrida mashinasi bo'lyapti ana sizlarga. Stalnoy svetda. MX-ni pol lyuksmi endi bu? Lyuks bes konditsioner. Kiraskan nima deyman aka bunga? Kiraskasi bor, 3-4 joyda pet nomerini aniq. 3-4 joyda akalar mashinamizda kiraskasi bor ekan. Mana. Rasodlari yo'qmi javobni mashinaga? Akalar, oladi minada rasodlari yo'q, tayyor mashina. Tayyorlikdagi chiqib qo'yishgan. Renault'ning pol lyuksini chiqib ol, hammasi joy-joyida. 280 ming aka na probega? O'zinikimi? Gap yo'q. Hozir hozir buni ko'rsatib olay oldin to'xting. Shoshilasiz unaqa. Nech pul deymiz endi buni, amak? Endi buni o'tangiz bola. So'rayapmiz, 3000 tepasida berilaveradi. Akalar 3400 dollar naqd qo'yishibdi mashina bozorga. Egasi aytib o'tyapti-ku, 3000 dan atrofida gaplashamiz endi, amak, 3000 dan atrofida. 3000 da sal teparoq duga gaplashamiz deyishyapti, bosaverasizlar. Voy, narsa ham so'raymiz sizdan, berasiz obunachilarga. O'zi variantga beradi. O, bank qo'shmasdan. Yo'q, sizga to'lanadi. Gap yo'q. Qancha puli borga? Arzonroq ayting faqat. 1000 mi? 1000 puli borga beraverasiz. Akalar, bugun mashina bozori bilan sizlarga 1000 dollardan faqat match chiqaryapti. Akalar, 1000 dollar berib tanlab ketaverasizlar. Qaysi mashina olsam, uka bank qo'shmasdan 1000 bersin, olib ketaveradi, o'zaro kelishib narsaga savdo qilamiz deyishyapti. Nomerni ayting endi bunga bitta amaki. Nomer. Nomerini? Telefon nomer. Ha, 616. Nechili? 91-li. 616-77-07. 616-77-07 91-lik kodi bilan. Bunisini yili nechi? 12. Qo'shinib to'chirib turing, iltimos. Mumkin emas yutib ke. 2012. Mana sizlarga 2010 ning tepasidan kelar. Oppoq. Narxchi? 3.5. Akalar 3.5 mingda sal tepirog'ida narx qo'yishibdi. Mana sizlarga oppoq svetda 2012 gazlarigacha bor buni. Buni ham 1000 puli borganmi? Hey, amaki. 1000 puli borgan buni ham 1.5 ga chiqar. 1500 puli borga chiqarib berasiz. Bo'ldi, hozir. Rasodlari yo'q. Rasodi yo'q. Ha, buni tayyorlovkasi bor ekan, men to'lanib qo'yib qo'ygan ekansiz. Aytmaysizmi, uka, bunaqa narsalari bor mashinada deb gap yo'q. Mana to'g'ri, lekin bu plastikda joylashdi. Ha, pulklari bor, sinichi qo'llari joy-joyida, pulning salonlarini ko'rib qo'yasizlar. Ana, rasodlari yo'q. Kiraskami deb qo'yib bunga. Kiraski 3 ta detal. 3 ta joyda mashinamizda kiraskasi bor. 4 ta bilan yangi holatda. Qayerlar deng aka kiraskasi? Bor, kirilasi bor, kamimizda. Kirilo. Charmizda hamda kelar, u tomon eshiklarda bor deyshapti. 4 ta balon yangi. Hadovat. Nech pulga beramiz endi buni aka? Buni naqd pulga. Hop. Ishtiriga. 35 ga. 3500 dollar naqd prekalar berib yuborishyapti, bosaverasizlar. 1500 pul borga, bankni qo'shmasdan o'zaro kelishib variantga qilib berishyapti. Ayting nomerni bunga. Achi, 91-li. 616. 616. 77-07. 77-07 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamang aka. Egasi bormikan buni qo'shib qo'ysak? Nechchi buningiz bor aka? 9. Assalomu alaykum. Akalar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan ana sizlarga Matizda oppoqda. MX Poluxa bu. Poluxdagida qo'shib ketyapmiz. Qayerda mashinasi bor aka bu? Andijon shahrida mashinasi. Probegimiz? 257. Salonlari yaxshi holatlari, bo'lning salonlari 257 ming bosib o'tgan masofasi bor. Metan, temir metan. Pollari ham yaxshi holatda, choklarini ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi, 257 ming yurgani bor. Kerasiga qanaqa bunda bo'y aka? 30-40% uka, cho'zib o'tirmaymiz. Ko'p bilan aytib qo'yishyapti, eshiklarda kiraskasi bor ekan. Yurishtirishga javob. Motor hadovoy javob kerasi yo'q. Sotishga narx aytasin bo'lishini. Bo'lishini ayting. Tochka finishini ayting. Telefon qilib tortib o'tirishmasin. Bo'lishi. Bo'lishi. Akalar, tochka finishi 3300 dollar naqd pulga uka. Tortishmasdan sotib olaman deyapti akalar, mana sizlarga bosaverasizlar. Nechchi deylar? 2009-yilda ishlab chiqarilgan bunisi. Nomer ayting bo'y aka bunga. 93. 93-lik nomerlari. 412 74
74 41 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchaman aka. Xo'p, endi davom etamiz. Yurib-yurib egalardan yana akalar qo'shamiz. Nechchi bo'ladi? Qayerdan boshlanasiz? Bo'ston. Akalarimiz shahardagi Bo'stondan kelishdi. 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana sizlarga ta'rifkalari borlardan. Aka, mashinani qanaqa rasxoti bor? Aytib qo'ying endi bizga. Rasxoti yo'q. Hop. Hop. 2013-yil motor hadovlari yaxshi. Hop. Tom dupasini laksep kirib qo'ygan. Xullas, oladi, minadi. Minadi. Rasxoti yo'q edi. 2013 da. Laklab qo'ygan joyimiz bor u yer bu yerda. U yer, lekin oldi orqa butun. Oldi orqa butun. To'rtta balon yangi holatda. Xo'p. Ancha shaharda mashinasi. Motor yo'q yemaydi. Yo'q, yo'q. Motorni noldan qildirib qo'ydik. 6 oy garantiya. Voh, qachon bitdi motor? Bir hafta. Bir hafta oldu. Qancha ketdi shu motorga qilib qo'yishingizga? 320 dollarga. 320 dollarga sizlarga motorlarni tayyor qilib noldan qilib qo'yishdi. Xullas, garantiyalar bor aka, olishadi, minishadi. Mana sizlarga tayyoridan. Aka, buni bo'lishiga aytaylik, bo'lishiga, shtiriga. 600 dan chiqib beradi. 3600 dan kamini ham qilib berasiz. Agar 3600 dollardan kamini ham qilib berishyapti. O ne gap yo'q. Akalar, gen qilib berishyapti. 3600 berasizlar ekan. Gen qilib berishlar akalar, sizlarga bu akamizdan bo'lyapti. Nomingizga o'kizib, nomingizga o'kizib beraman, gen berishadi, aka. Beradi. Genni o'zim qilib beraman. Hujjat narxi menda. Nomiga olish hali ham o'shami? Tushgani yo'q, ha? Nomer aytib qo'ying bunga. 90li. 201. 01. 01. 44. 44 telefon raqamlariga telefon qilib bo'ladi. 2011 kirasiga start. Narxi qancha ekan toza? 2 kanisani 4200 dollardan chiqib tushib beradi. 4200 kamini qilib berasiz. 2011-yil lyuks kanisani oldi orqa butun kirasiga top toza. Yazlari betar. Toza mashina. 4ta balon yana. Kanisinlar ishlab yotdi ichkarida. Mana bitta salonlar pulni ko'rib ko'rasizlar. Mana egalari mazza qilib muzdakkina o'tirishdi. Aka, bo'lish qancha buni? 4000. 4000 bo'lishi. Nomer aytib qo'ying. 99li 910 14 47 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Gap yo'q, charchamaylar akalar. Xo'p. 4000 beradi. Bo'lish 4000 deyapsa, nasiyaga ham berasiz buni ham? Beramiz. 1000 dollar puli bor bo'lsa, kelsak gaplashamiz. 1000 puli borga beryapsiz. Akalar, 1000 puli borga akalar savdo qilib berishyapti. Gap yo'q akalar. Nomerlarni olib bo'ldik. Mana shu yerda xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling aka. Hurmatli do'stlar, vatandoshlar, sizlar bilan xayrlashib qolyapman. Tugatdi aka, olmayapman. Sog' bo'lasizlar aka, salomat bo'lasizlar. Anjon mashina bozoridan maxsus bo'ldi. Matizlardan syomkani qilib qo'ydik qo'limizdan kelgancha. Tars, like, podpiskani bosib qo'yasizlar. Arzonlar aka, Ali Us kanalda. Bosib o'rasizlar, charchamaysizlar.